Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan Morfin 13 kanali. Psix yigit homilador ayollarning qornini yorib, embrionini olardi va bonkada saqlardi. Uning bunday vahshiyliklar qilishiga esa bitta sabab bor. Qanday sabab ekanini video davomida bilib olamiz. Kanalimizda videolar tez-tez chiqishini xohlaysizmi? Unda obuna bo'lmasdan tomosha qilayotgan bo'lsangiz, hoziroq obuna tugmasini bosib qo'ying va podpiskalar qanchalik tez ko'paysa, tez-tez video chiqaraman. Video boshlanishidan oldin like bosib qo'yishni ham unutmang. Tanishing Enni, u qarzlarni qaytarish uchun erkaklar bilan aloqa qilib pul topmoqda. Bir kuni uyga qaytganda yana undan qarzni talab qilishadi. Shuning uchun qiz tushkunlikka tushib qoldi. Eshik taqillaydi va qandaydir noma'lum doktor paydo bo'lib uni hushidan ketqizdi. Uyg'onganda allaqachon bog'langan va noma'lum shifokor unga narkoz bermasdan qornini yorib embrion oladi, ya'ni rivojlanmagan chaqaloqni. Yuqori malakali psixolog Susan Hartmont odatdagi qabuldan so'ng yordamchisi unga ertaga universitetda ma'ruza qilish kerakligini eslatadi va yangi qabulga kirmoqchi bo'lgan mijoz haqida gapirdi. Ularning shahridagi bunda ismli yagona odam 5 yil oldin vafot etgan va Susan bu mijoz kim ekan deb shubhalana boshladi. O'sha kuni kechqurun televizorda qandaydir qotil haqida gapirishmoqda. U devorda yozuv qoldirgan. Susanga bu iboralar tanish tuyuladi va eski yozuvlar orasidan xuddi shu yozuvlarni topadi. U bu iboralarni Trotheimdagi spektaklda aytgan, ya'ni bu so'zlar unga tegishli. U ertasi kuni talabalarga motivatorlik qiladi. Agar siz oyiga 3000 dollar topishni istasangiz, har kuni 100 dollardan topishingiz kerak. Xullas o'zimizning chala motivatorlarga o'xshab tugatgandan so'ng qo'shni binodagi erkak bilan salomlashib ofisiga qaytdi. Birozdan so'ng yangi mijozning ovozi eshitiladi. U kotiba bilan bidir-bidir qilayotgandi va Suyuza nima bo'lyapti bu yerda deb xonasidan chiqdi. Yangi mijozning ismi Mark. U seans boshidayoq bu dunyoni tark etishni xohlayotganini aytdi. Lekin boshqalar kabi emas. U issiz o'lib ketishni xohlar ekan. Buning sababi esa u ota-onasidan mehr ko'rmagan va birdan o'sha qotil devorga yozgan iboralarni aytdi. Suyuzaning darhol miyasi zagruzka bo'ldi va Mark hojatxonaga chiqib ketadi. Suyuzaning ko'zi uning kostyumidagi qog'ozga tushadi va bu uning nomidagi transport chiptasi bo'lib chiqdi. U darhol eriga qo'ng'iroq qiladi, lekin Mark qaytib kelganda Suyuzan unga seans tugaganini aytdi. Ammo Markning ketish niyati yo'q va Suyuzan kotibasini chaqiradi, lekin javob kelmaydi. U koridorga chiqqanda Mark uning orqasidan kelib og'zini bog'laydi, lekin Suyuzan qochib hojatxonaga kirdi. U yerda kotibaning tomog'i kesilgan va xuddi so'yilayotgan xo'rozdek jon chiqarmoqda. Mark eshikni buzib kiradi va psixologni joyiga qaytarib, seans endi boshlandi deydi. Har doim Suyuzanni nima qilyapti ekan deb poylaydigan qo'shni binodagi erkak esa aynan bu safar ayol tomonga umuman e'tibor bermadi. Zo'ra? Do'stlar, videoni shu joyda to'xtatib like bosib qo'ying, chunki faqat shu yo'l bilan mehnatimni qo'llab-quvvatlashingiz mumkin. Like'lar soni qanchalik ko'p bo'lsa, kanalda chiqayotgan videolar soni ham ko'payadi. Sizning esa 1 sekundgina vaqtingiz ketadi xolos. Like'lar uchun rahmat. Susan o'lishni xohlamasligini aytdi. Mark esa hech kim o'lishni xohlamaydi deydi va ma'lum bo'ldiki, Mark o'sha homilador ayollarni o'ldiradigan seriyali qotil. Markning so'zlariga ko'ra, agar harbiylar birorta odamni o'ldirsa, ular qahramon, lekin boshqalar odam o'ldirsa, yovuz va qotil hisoblanadi. Nega? Uning bema'ni so'zlarini birinchi qurbonini qachon o'ldirganini so'rab Susan to'xtatdi. Susan uning qanday qilib manekka aylanganini asl sababini bilish uchun harakat qilmoqda va Markka bu savol yoqdi, ammo javob berishdan oldin ayolning oyog'ini sim bilan bog'laydi. Mark divanga yaxshilab joylashib oldi va 10 yoshida ota-onasining qanday vafot etgani haqida gapiradi. Alkash ota-onasi har doimgidek klubdan mast holatda chiqadilar va Markdan oldingi o'rindiqqa o'tirishini buyurishadi. Mark o'sha paytda faqat bir narsani o'ylardi: ota-onasidan qanday qutulishni. Urushni tormozini bo'shatib va mashinani pastga tarab yuboradi. Natijada ota-onasi halok bo'ldi. O'sha paytda Susan qo'shnisining e'tiborini jalb qilishga harakat qiladi, ammo har doimgidek kerakli paytda u telefon chiqilayotgan bo'ladi yoki savonni ko'pirtirib qo'l polvonlik qilayotgan bo'ladimi? Xullas, Mark politsiya ota-onasining barcha mulkini musodara qilgani va rushnoy tormizda chap qo'l izlarini topishganini aytdi. Bu esa Markning aybdorligini isbotladi. Shuning uchun Mark o'smirlar koloniyasida kontr o'ynash, PUBG o'ynash va ko'chaga chiqib osha o'ynash degan narsalardan mahrum bo'lib ulg'aydi va keyinroq ma'lum bo'lishicha Mark haqiqiy ota-onasini o'ldirmagan ekan. Ular uni shunchaki asrab olishgan. Mark 18 ga kirganida uni bolalar uyiga berib yuborgan haqiqiy ota-onasining ismini bilib oladi. U onasi uni taniydi deb o'ylab uning oldiga boradi va uning onasi hozir sessiyani boshqarayotgan Susan ekan. Yig'ilishdan so'ng u oyisi bilan gaplashmoqchi bo'ldi, lekin u vaqti yo'qligini aytib ketib qoladi. Keyin Mark Susanga o'z farzandidan voz kechganligi to'g'risidagi imzolangan hujjatni ko'rsatdi. Bu paytda qo'shni odam Susan tomonga e'tibor ham qaratmasdan uyiga ketadi. Mark 5 yil oldin tishlari qiyshiq, umrida stomatolog ko'rmagan bir bolani o'ldirib, uning jasadini tanib bo'lmaydigan darajada yoqib yuborgan va uning hujjatlarini o'zlashtirib, uning hayotida yashay boshlagan.
Albatta Susan uzr so'rashga va tushuntirishga harakat qiladi, ammo Mark asabiylashib nazoratdan chiqib ketayotgan edi. Chunki u asrab olgan oilasi uni qanchalar xo'rlaganini Susan qayerdan ham bilsin. Mark unga nima uchun undan voz kechganini aytib berish imkoniyatini berdi. Ma'lum bo'lishicha Susan 15 yoshli yigitiga berib qo'yib, 16 yoshda farzandli bo'lgan va ota-onasi sendek qanjiq qizimiz yo'q deb haydab yuborishgan. U hali yosh bo'lgani uchun Markni mehribonlik uyiga berishdan boshqa chorasi yo'qligini tushundi va bolasini tashlab uyga qaytganda onasi uni oldingidek yaxshi ko'rmasdi. Susan Markdan kechirim so'radi va aybini yuvishga imkon berishini so'raydi. Mark buning o'zi yetarli emas deb uni emizganmi yo'qmi so'raydi. Susanning so'zlariga ko'ra atiga bir haftagina emizgan. Susan koftasini yechib, emishni xohlaysanmi bolam deb so'raydi va Mark sutga to'ymaganman deb onasini jop-jop qilib emishni boshlaydi. Ayol esa fursatdan foydalanib uning boshiga urib nokaut qildi. Susan qochishga harakat qiladi, ammo Mark unga yetib olib, uchinchi imkoniyatni bermasligiga va'da beradi. Shu payt Susan sun'iy intellektdan eriga telefon qilishini so'raydi. Mark zvonokni to'xtatishga harakat qilayotganda, ayol qochib boshqa xonaga qulflanib oldi. U ventilyatsiyaga baqirib yordam so'raydi, ammo farosh naushnikda kayf qilib qo'shiq eshitib yotibdi. O'rtog'im, sevgini tasha. Susan pochta orqali yordam so'rovini yuborishga muvaffaq bo'ldi, biroq Mark ichkariga kirib unga noma'lum modda bilan ukol qilib uni legartik holatga keltirdi va Susanning kenja qizini qanday o'g'irlaganini ko'rsatadi. Susan yuk mashinasining bagajida o'ziga kelib tashqariga chiqdi va bir ayolni payqadi, lekin bu ishton ko'ylak kiyib olgan Mark ekan va onasini bagajiga qaytardi. Susan qorong'u va sovuq xonada uyg'onadi, stoldagi bonkalarda esa embrionlari bor va Mark xonaga kiradi. U qizining o'g'irlanganiga ishonmayapti va Mark eshikni ochib, qahraton sovuqda turgan singlisini ko'rsatdi. Mark pichoqni qizib turgan pechga tashlaydi va qo'lida bolta bilan chiqib ketdi. Va boshqa chorasi qolmagan Susan qo'lini yonib turgan olovga tiqib pichoqni oladi. U Markning orqasidan bordi. Mark esa uning pichoq ko'tarib kelayotganini ko'rib tursa ham, uchinchi imkoniyatni beradi, ammo ayol uning orqasiga pichoq sanchdi. Susan bu turgan qiz emas, oddiy somon ekanini ko'rib hayron. Mark esa qizingiz uchun hamma narsaga tayyor ekansiz, lekin meni qabul qilmadingiz, ona deb so'nggi so'zlarni aytib o'zini jarlikdan tashlab yubordi. Film shu joyda baxtli yakun topishi mumkin edi, ammo davomi bor. Susan katta yo'l orqali o'zining shahriga yetib keladi va uni darhol politsiya bo'limiga olib kelishdi. Ular ayolni 5 yil oldin vafot etgan odam qanday qilib o'g'irlab ketganiga ishonmayapti. Politsiya ayolni aqldan ozgan qotil deb o'ylamoqda, chunki bundan 3 yil oldingi qotillikda ham devordan ayolning yozuvlari topilgan va Mark embrionlarni saqlagan joyi Susanning nomiga sotib olingan ekan. Susan buni Mark ekanini aytishga qancha harakat qilmasin, lekin dalillar u qotil ekanini aniq ko'rsatmoqda va Susan tushundiki, bir kuni mehmonxonada tunab qolganda Mark uning xonasiga yashirincha kirib, uning eng mashhur frazali so'zlarini suratga olgan va har bir qotilligida Susanning bitta DNKsini qoldirib ketgan, soch tolalarini va bir ikki tomchi qonini. Susan hibsga olinadi va sudya undan aybinga iqrormisan deb so'raydi. U nima deb javob bergani esa ko'rsatilmadi. Ana shunday bo'ladi. Tug'ib qo'yib tashlab ketishning oqibati. Endi ayol qilmagan jinoyatlari uchun ham butun umr qamoqda o'tirsa kerak. Yigitning asl maqsadi onasini hayotini barbod qilish edi va buni uddaladi. Krisa, siz film haqida qanday fikrdasiz va qaysi biri to'g'ri ish qildi deb o'ylaysiz? Albatta kommentariyada yozib qoldiring. Like bosib, keyingi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha.